up, come to Atlarbi again. Keep down in the Padaki Arkisi, that Lubit Tishik Mukafato, Saurandora, Desmond Tutu, down in Ayolo, Uzlarin, never Larga Kashe, Sutke, Shkoya, Mishkan, from the Africa Palitas, which is usually the end of Padias Tutu, Akain, Bobos, Babu's Rin, which is the only Kagan, Kedo Kalevasian, beginner, Belder. Va nihoyat, Birlashgan Millatlar tashkiloti Saudiya boshchiligidagi harbiy koalitsiyani Yamanga kiradigan har qanday mahsulot importiga qo'yilgan tekshiruv rejimini yumshatishga chaqirdi. Saudiyaliklar Yamandagi Husi isyonchilar qo'liga qurollar yetib borishini bartaraf qilishga urinishmoqda. BMTning nufuzli arbobi tijoriy mahsulotlarga cheklovlar yumshatilishi kerak, deya aytgan. Siz jahon yangiliklari majmui bilan tanishsangiz, havo majlarida BBC. Ishtirokchilarimizda bu hafta asosiy e'tiborimiz 2005-yilgi Andijon qumliligining 10 yilligiga bag'ishlangandi. 2005-yilning may oyida qurilgan Andijonda namoyishlarni o'qqa tutish ortidan 400dan ortiq qochqin avvaliga Qirg'iziston janubi, keyinchalik Ruminiyadan boshpana topdi. Bu yerdan esa 3-chi davlatlarga ko'chirildi. O'sha yili BMTning qochqinlar bo'yicha vakolatxonasi so'rovi bilan Chexiya hukumati o'zbekistonliklarning bir guruhini qabul qildi. Biroq ayrimlar oila a'zolari, senior xonadonlar